Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Chust tumanidagi fermer xo'jaligi yerdan shifobaxsh suv chiqqani va ushbu suv saraton kasalligiga davo ekani haqidagi xabar katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Nafaqat viloyat, balki respublikamizning turli hududlaridan kelgan aholi shifobaxsh suvdan olib ketish uchun turnaqador tirbandlikni keltirib chiqarishdi. Xo'sh, haqiqatan ham ushbu buloq suvi shifobaxshmi? Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov bunga oydinlik kiritdi. Bugun siz tasvirda ko'rib turgan manzarani aynan tomchi zamin fermer xo'jaligining bir necha kundan beri shov-shuvlarga sabab bo'layotgan shifobaxsh suv qudug'i atrofida kuzatish mumkin. Fermer Abdusattor Yo'ldashev tasarrufidagi adirlikda joylashgan 20 gektar maydonni bog' va ekin maydoniga aylantirish maqsadida 500 million so'm mablag' sarflab 350 metr chuqurlikdan artizan qudug'i tushirib suv chiqarganida uni bunchalik mashhur bo'lib ketishini xayoliga ham keltirmagandi. Bir necha oy oldin esa suvning shifobaxsh xususiyati borligi taxmin qilindi. Ukamda mashetida yarasi bo'lgan. Yarası 20 yıldan tüzelmeyetkendi. Gözümce oyladım. Şu adamlar eti yaptı. Şu suvdan bir bakalaşka obar vereceğim. Ukam geldim. Bir bakalaşka obar. Maaşını bir çakanga nemlet durucu çakan dedi. Birdim. Birsem bir haftadan ki tüzelip gitti çakası. Ve çakan tüzelip gitti dedi. Şuna bol organ ne ki miyettim bu suvda bir kürseteci. Ne bu ne ki taşkanga mineraloğa ilmi tekşiriş inistüge birdim. Bu şekilde taşlap geldim. Türk günden ki gün telefon kılı yaptı. Bu şifası çıkıp kaldı. Kelin dedi. Ki hakikaten bağırdım. Bağırsam terkibi de önlü çıkıl mineral element var eken. En köpü selen eken. Aynan şu mineral ko'plab kasalliklardan himoya qilishi olimlar tomonidan isbotlangan. Shu bois shifobaxsh suvga qiziqish ortdi. Oyoqlarimda og'riqlar bor edi, og'riqlar ham yo'qolib, juda o'zim yengil bo'lib, yaxshi his qildim o'zimda. Ayni paytda suv chindan ham shifobaxshmi degan savol ko'pchilikni qiziqtirmoqda. Bunga javobni bevosita dastlabki suv analizlarini o'tkazgan Chust tuman davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi bosh vrachidan oldik. Ushbu quduq suvining qattiqligi, loyqaligi, sulfatlar, xloridlar, qattiqliklar bo'yicha davlat standart talablariga javob bermaydi. O'sha ko'rsat belgilangan me'yordan bir necha barobar balandligi aniqlandi. Xo'p, endi ushbu standart bo'yicha ushbu suv ichish uchun yaroq hisoblanadi. Ushbu suvni muntazam ravishda ichsa oshqozon ichak kasalliklarini keltirib chiqarishi mumkin. Toshkentda suvni shifobaxshligini aniqlab berar ekan. Bu sesda ichishga yaroqli yaroqsizligini aniqlar ekanda. Kelgusida qadoqlash liniyasini gaplashildi. O'sha liniyani qo'yamiz. Manega o'sha liniyada qadoqlab chiqariladi. O'sha qadoqlanganda o'zi o'shani yumshoqligi, hali qattiqligi yumshatiladi, boshqa bo'ladi. O'sha qadoqlashda o'zi filtr bor ekan. Filtrdan o'tgandan keyin qadoqlanib o'sha odamlar o'sha ichishga, iste'molga ichaveradi ham. Zaminimiz mo'jizalarga to'la. Suvning shifobaxshlik xususiyati mutaxassislar tomonidan tasdiqlansa, Namangan tibbiyot turizmi markazlaridan biriga aylanishi mumkin. Lekin bizningcha bugun iste'mol uchun yaroqsiz deb topilgan suvdan palapartish ichib, ertaga kasallik orttirib olishimiz mumkinligini unutmasligimiz, fermerga ham dalasida xotirjam ishlashi, zarur bo'lsa suvni zararsizlantirib, qadoqlash uchun vaqt va imkon berishimiz kerak. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.